Так, 20 kilovatli автомат котёл imizni Namangandan Uchqo'rg'onga доставка qilib beryapmiz. Do'stlar, bu котёл ni 50% to'lovini qildi, 50%ini, qolgan summasini 3 oyga bo'lib-bo'lib berishga nasiya savdo qilib berdik o'zini narxida. Котёл ga 5 yil kafolat beramiz. Undan tashqari, ko'p narsaga e'tibor beradigan narsasi listi bo'ladi. Mana listini ko'ryapsizlar, qalinligi 5 plyus bilan yuradi. Xudo xohlasa, uzoq yillar xizmat qiladigan котёл lardan. Garantiyasi bor, servislari bor, do'stlar. Xo'p, bu yerda biz hozir дымоход trubalari qoldi. Дымоход trubalarni yo'ldan olamiz. Bu yerda trubalar oldik. Рашбак, o'zini fitillari, группа безопасник, кир ходовой, hamma narsasi bor. Отвод, отвод. Xudo xohlasa, tayyor qilib olib boryapmiz. Ustakalarga ham yengil bo'ladi. Ertalabda kelib ishini boshlayveradigan qilib. Bu yerda, hop, mana shu Uchqo'rg'onda o'zida ham santexnik do'konlar ko'p, do'stlar. Bu yerda biz mana списка sini qilib berdik. Списка sini qildik. O'zlaridan списка ni narxlatib, xudo xohlasa bizga arzon chiqqanligi uchun olib keling o'zingiz bilan material dedi. Mana materiallar bilan xudo xohlasa доставка qilib beramiz. Do'stlar, bizda mana o'sha obyektlarimizga bundan tashqari kim kelsa ham klientlarimizga оптом narxda trubalar, boshqa narsalar, santexnika bor. Hamma narsani qilib beramiz оптом narxda, do'stlar. Bundan kelguncha котёл larimizdan bor, chiroyli narxlarda nasiya savdolar qilib beramiz. Do'stlar, aloqaga chiqinglar. Xudo xohlasa chiroyli qilib hamma narsani yetkazib olib borib beramiz. Garantiyalari bor birinchi o'rinda. E'tibor beradigan котёл da tanlovda e'tibor beradigan narsa listi bo'ladi, do'stlar. List qalinligi uzoq yillar xizmat qiladi. Bilsalaring, заводской котёл larda Belorussiyaniki bor, masalan, Rossiyani котёл lari bor. 6 mm bo'ladi котёл. Aynan shu avtomat котёл larda listi 6 mm bo'ladi. Bu 5 mm. 3 4 aralashmagan. Hamma yeri 5 mm, xudo xohlasa. Kelaverasizlar, do'stlar, chiroyli qilib yetkazib, доставка lar qilib beramiz. Mana ko'rinishlari котёл lar. Katta, kichik, kilovatli hammasi mavjud. Fotosi qilaverasizlar. Xo'p, obyektimizga ham olib kelib tushirdik котёл ni ko'rinishi. Uchqo'rg'onda Maslazavoddan o'tganda Kristal obyekt ko'rinishi, mana darvozaxona. Mana shu taraf полный топ radiator sistema, тёплый пол sistema ekan. Xo'p, котёл ni olib kelib, mana hozir biz дымоход lari, trubalar, hamma narsani xudo xohlasa chiroyli qilib berdik narxlarni. Mana котёл xona. Sistemalarni mana mayaga chiqarib, tekshirib qo'yilgan ekan. Endi bizni usta bolalar xudo xohlasa ulab ishlatib topshirishadi. Xo'p, materiallarni ham chiroyli qilib оптом narxda qilib berdik, do'stlar. Xudo xohlasa uy egalari xursand. Bizni do'kondagi boshqa do'konlarga qaraganda 200 ming so'm разница qilibdi. 200 ming so'mlik mana shu truba keldi, do'stlar. 200 ming so'mlik shu truba keldi. Yordam. Shunaqa obyektlar uchun kelaverasizlar, bemalol списка lar, ustakalar tashlayveringlar, bemalol narxlarni chiqarib beramiz. И joylariga shunday qilib hamma narsani olib kelib beramiz. Ertalab kelib ishni boshlayveradigan holatda qilib qo'yamiz, do'stlar. Aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xohlasa chiroyli qilib hamma narsada yengillik qilib beramiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.